assalomu alaykum men muhammadiyeva maqsuda matematika o'qituvchisiman matematikadan dars beraman lekin mana shu qiziqishim tufayli mental arifmetika videolarini ko'rib kanallarda ya'ni ashu qiol kdis o'quv markazini kanallarini kuzatib borib mental arifmetikaga ham qiziqishim uyg'ondi va bolalari bilan yaxshi kelishib ular bilan yaxshi chiqishganligim sababli ularga ham dars o'tishga qaror qildim va mental arifmetikani o'rganish uchun bu yoqqa keldim va ustozlardan bilim olib besh kun davomida imtihondan o'tib sertifikatga ega bo'ldik hozirda men endi bilimga ega bo'ldim mental arifmetikadan metodikaga ega bo'ldim va ustozlardan dars o'tish sirlarini o'rgandik guruhimiz bilan birgalikda hamda kitoblar, kitoblar kitoblarga ega bo'ldik biz man bu uchun bergan bilimlari uchun va bergan metodikalar uchun maslahatlar uchun ustozlarga rahmat aytaman iqro kidisga kelinglar mental arifmetikani o'rganinglar bu juda judayam yaxshi fan ekan matematikani rivojlantirish va matematikaga yosh bolalarni kichkina bolalarni qiziqtirish bo'yicha juda judayam yaxshi metodik dars hisoblanar ekan shuning uchun man judaham xursandman bu yo'nalishni <laughs> o'rganganimdan <laughs> bu yerga kelganimdan mental arifmetikani o'rganishinglarni maslahat beraman sog' bo'ling rahmat assalomu alaykum men ibragimova umida lapasovna uchinchi bosqich talabasiman yo'nalishim filologiya shunga qaramay mental arifmetikaga hech qanday aloqasi bo'lmasa ham yo'nalishimda mental arifmetikani o'rganishga qaror qildim va bunga judayam qiziqdim doimiy kanalni kuzatib bordim va shu yerga tashrif bür, tashrif buyurishga qaror qildim shu yerga keldim qirq soat davomida doimiy bizga qo'ldan kelgancha bilimini berib bizni bilimimizni yanada boyitib bordi taassurotlarim judayam ko'p kids yaxshi o'quv markaz mana bugun oxirgi kunimiz imtihonlarni topshirib sertifikatni qo'lga kiritdik endi kelgusidagi rejalarim shu o'zim to'plagan bilimimni bolalarga ham berish niyatim bor hammaga rahmat ustozlarga rahmatimni aytaman iqror kids o'quv markazi zo'r ekan sizlarga ham tavsiya beraman keling o'rganing bilim oling